assalomu alaykum barchamku samandar kanali obunachilari charchayapsizlarmi tuzumsizlar sizlar bilan har doimgidek har doimgidek har doimgidek samandar ukalar o'rtoqlar bugun sizlar bilan yangi obunachilarimiz bo'lsa binansni hali tushunmaydiganlar bo'lsa binansda savdo qilishni pul kirgizishni pul chiqarishni va binans ilovasini tushunmaydiganlar bo'lsa ajoyib video darslik bo'ladi o'rtoqlar sizlar kutgan juda judayam ko'pchilik odam tushunmaganlar uchun fundamental video bo'ladi agar videoni ko'rishni boshlamoqchi bo'lsanglar sizlardan bittagina iltimosimiz like bor layk bosib obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysanglar bizlarni kanalimizni rivojlanishi uchun hissa qo'shgan bo'lasizlar bugungi videoymizda sizlarga qisqacha binansda savdo qilishni o'rgataman undan tashqari butun ilova har bitta menyulari bilan tanishtirish berib o'taman o'zim shaxsan o'zim tushuntirib beraman qaysi ilovada nima qilsa bo'ladi barchasi haqida yaxshilab o'rnashib olgan bo'lsanglar biza boshladik ho'p o'rtoqlar mana ekranga qarayapmiz ko'rayotganiglardek bu bizani главный menyu bu yoqda o'sha o'zinglarni xohlaganvalyutalarni bu yoqqa qo'yib chiqsanglar bo'ladi bizlaga bu yangi kirganlarga bu важный menyu emas bu kerak emas asosiy menyu bizada mana bu joyda bo'ladi торговать купить undan tashqari mana bu mana shu joy bizga kerak bo'ladi ho'p siz yangisiz yangi kirgansiz nima qilishingiz kerak birinchi navbatda siz sho'tingizni to'ldirishingiz kerak bo'ladi uning uchun mana bu joyda купить bor va p торговали bor siz o'zbekistondasiz uzcard humo kosheлloginiz bor o'sha orqali siz to'ldirmoqchisiz ho'p kirganingizdan keyin mana shunday menyu hosil bo'ladi ho'p bu menyu nima mana bu joyda mana P2P degan joy bor mana mana shu P2P orqali savdo qilamiz agar siz uh, usdt sotib olmoqchi bo'lsangiz mana usdt bu uh, Binance pul birligi bo'ladi mana shunda savdo qilasiz mana shu orqali kriptovalyuta sotib olsa bo'ladi i bu yoqda tayyor krvalyutalar ham bor lekin sizga mana bu usdt qulay ya'ni u bu narsa sotib olmoqchi bo'lsangiz misol uchun bitkoin sotib olishingizdan oldin ham usdt orqali sotib olishingiz kerak bo'ladi ya'ni bu dollar misol uchun oddiy haqiqiy hayotda ham bu narsa sotib olmoqchi bo'lsangiz dollarga sotib olasizu yoki so'mga bu o'zini ichki valyutasi tizer ho'p mana bu joyda mana har xil odamlar bor mana misol uchun the lik degani bor ekan to'rt yuz yetmish to'qqizta order ochgan ekan yuz foiz выpолнения turibdi ho'p sena ya'ni bir dollarni bu o'n bir ming sakkiz yuz yigirma so'mdan sotayotgan ekan hozir u odamda bir yuz sakkiz dollar bor ekan limiti uch yuz ming uch yuz ming ekan eng kami sotishini eng ko'pi bir million ikki yuz sakson bir ming sakkiz yuz yetmish to'qqiz so'm ekan uzcard bor ekan faqat bunda humo yo'q ekan ho'p yana bitta odam bor ekan bu o'n bir ming sakkiz yuz yigirma so'mdan sotar ekan bunda olti yuz sakson uch dollari bor ekan

sotarekan xumo bilan pay sentdan buni shotiga tashlab bersanglar bo'lar ekan bunda faqat xumo bilan paysent bor ekan bizada uzcard bizaga to'g'ri kelmaydi misol uchun yana pastroqqa tushamiz Xo'p, e, e, bunda kamida 12 ikki million so'mlik bu sotar ekan 12 ikki million so'mlik bizaga bu to'g'ri kelmaydi to'g'rimi endi bitta обновить qilib ko'ramiz оbnoвит ho'p ikkinchi menyuga o'tamiz mana bu joyda ikkinchi menyu bor ekan xo'sh ikkinchi menyuda ham qidirib ko'ramiz kamida mana bu 105 yuz besh ming so'mlik sotar ekan lekin bu xumo ekan mana bu joyda yana bor ekan 105 yuz besh ming so'mlik misol uchun sotar ekan us karta bor ekan mana bu joyda USDT ni bosamiz hozir mani bloklab qo'ymasa bo'ldi купить usni bosamiz bosgandan keyin я хочу оплатить man bir yuz besh ming so'mlik uh, misol uchun olmoqchiman yoki bir yuz besh ming so'mligimiz sakkiz dollar sakson olti sent bo'larkan купитni bossam уже bu uzcard yokida humosini tanla deydi uz cardini tanlab pulni o'tkazaman я оплатить degan tugmacha bor o'shani bosamiz bo'ldi shu bilan hozir uh, uh, man orderni otmенить qilib yubordim m otmeна qilib yubordim orderni agar o'zinglardan o'zinglar bunaqa qilib tajriba qilib arder atмеn qilib yana qaytarib olib anaqa qilsanglar bloklab qo'yadi sizlarnikini o'shaning uchun maynavoschilik qilish kerak emas bu yoqda xo'p bizni anaqamizga tushirib oldik deylik tushdi pulimiz endi sotib olishga keladigan bo'lsak hozir video cho'zilib ketadi agar hammasini noldan qilaman desam bu bo'yicha telegramda bizani kanalimiz bor ya'ni noldan o'rganish istagi borlar uchun telegram kanalimiz bor ya'ni telegram kanalimiz yopiq guruhimiz hozirgiga qadar mani 600 dan oshiq o'quvchilarim bor ya'ni platniy kursimga ulangan uni ham videoni oxirida ko'rsatib o'taman u yoqda hammasi noldan o'rgatilgan pul solib pul chiqarib uni sotib olib sotib hammasi man hozir I, mayda detallarigacha ko'rsatmadim mayda detallarigacha ko'rsatgan videolar bor ho'p targovaliya bo'limiga kiramiz kirganimizdan keyin mana bizda savdo oynasi ochiladi savdo oynasi ochildi endi hozir man sizlarga qanday qilib sotib olib sotishni ko'rsatib beraman ho'p mana bu joyda валютный para tanlaymiz ya'ni boya mana usdt sotib olsa dedim usdtsotib uh, olsak uh, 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 mana shu joyda любой misol uchun bitkoin o'zi mana BTC deb yozamiz yonida mana usdt bizda usdt da pulimiz bor mana shu USDT ni tanlaymiz misol bu grafik, yaпонский svecha bu grafik Bu yerda xo'p, купит bor mana prodать bor Biz limitni market i stop limit uh, bu yerda keyin okko rejimida Uh, savdo qilsa bo'ladi man o'zim ko'pincha limitniyda savdo qilaman va sizga hozir лиmитniyda savdo qilishni qulay tomonlarini aytib o'taman ko'pchilik odam bitcoin sotmoqchi bo'ladi chunki hamma biladi ahmoq odam ham biladiki bitcoin borligini bitkoin ihlami tuding d gaplar bo'ladi atak lekin bu yoqda yoqdavalyutalari soni judayam ko'p mingdan oshiq kriptovalyutalar bor ho'p endi biza sotib olishga keladigan bo'lsak sotib olish uchun bizga mana shu menyu kerak bo'ladi Biz limitni deb ishlaymiz Tsena, ya'ni qarang agar siz danni время hozir mana shu narxda mana hozir o'ttiz ming dollar bir Bitcoin e narxi agar hozir srochno hozir sotib olmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz mana mana shu o'ttiz ming mana bu 311 ekan, mana bir ming Uh, ho'p uch yuz yigirma yettiyu nol olti deylik ho'p mana yana bitta nol qo'yaylik mana uch yuz uc h o'ttiz uch ming uch yuz yigirma yetti buyoqda bunaqa ekan yigirma yetti qolibdimi uch yuz qirq bir ekan xullas mana bu joyda bitta обновления mundoq bersak hozirgi narx kelib chiqadi mana bu joyda qiynalib o'tirmasdan mana mana shu mana shu joyda bitkoinni narxini yozasiz bu joyga hozirgi narxini agar hozir sotib olmoqchi bo'lsangiz количество ya'ni nechta bitcoin sot olmoqchisiz bu yoqqa количествоni emas mana bu joyda necha pul pulingiz bor shuni yozamiz misol uchun besh yuz dollarga sotbolmoqchi bo'lsangiz pastiga mana ввсего deganiga besh yuz dollar yozasiz va mana bu joyda sizga nol butun o'ndan nol butun yana bir bir qanchayam xullas o'n bir ming to'rt yuz to'qson to'qqiz nol nol shuncha berar ekan ya'ni bitta bitkoin ham bermaydiyn besh uh, yuz dollarga agar hozir o'ttiz uch ming dollarga sotib oladigan bo'lsangiz uh, mana o'ttiz uch ming o'ttiz to'rt ming deylik o'ttiz to'rt mingga sotib oladigan bo'lsangiz bitta bitcoin beradi sizga bittagina natiga o'ttiz to'rt ming dollar uh, lekin sizda yigirma uh, dollar bo'lsa ham yigirma dollarga ham mana bitcoin beradi ho'p hozirgi narx bo'yicha mana hozir sotmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz купить биtoinni bosasiz mana bu joyda deganiga tushadi va sizda уже bitkoin bor bo'ladi uni bu buyoq'da ko'rsanglar bo'ladi mana кошhелек bo'limidan ular uchun hali alohida video qilamiz yo'q agar man hozir sotmoqchi emasman keyin sotib olaman deydigan bo'lsangiz ya'ni misol uchun narxi o'ttiz ming dollarga tushganda sotib olaman deydigan bo'lsanglar mana bu joyga mana o'ttiz ming dollar yozamiz va bu yerga yozamiz misol uchun besh dollarlik sotib olaman o'ttiz ming dollarga narx tushganda va kupitni bosamiz va mana bu joyda order ochilib qoladi ya'ni Bitcoin o'ttiz mingga tushgan payt avtomatik siz uxlyo sotib oladi Xo'p, o'ttiz ming paytida sotib oldi deylik Men qirq uh, ming paytida автоматически sotishni xohlayman sena deganiga yozamiz qirq ming qirq ming dollar yozamiz va qanchalik o'sha besh yuz dollarlik bitkoinimni sotib yubormoqchiman prodat bitcoin bu bu yoqda ham shu arder ochiladi faqatgina oldin o'ttiz ming dollarga yetgandan keyin sotib olib o'ttiz ming dollarni sotib olgandan keyin mana bu prodat продать ochgan ochsangiz bo'ladi birinchi купить sotib olmasdan turib продатьni ocholmaysiz ya'ni birinchi o'ttiz ming dollar paytida sotib olganingizdan keyin qirq ming dollarga sotishga автоматически qo'ysangiz bo'ladi bu endi o'zingizni anaqangizga qarab misol uchun foydangizga qarab o'zingizni sabringizga qarab bu spot bo'limida ishlash e, mana shu spot bo'limida ishlash menyusi edi shu orqali ishlab e, daromad qilsangiz bo'ladi bugungi video shu edi hozir man sizlarga endi yopiq guruhimizda ya'ni e, boya aytib o'tgan платный kursimizda nimalar o'rgatilishi haqida tushuntirib berib o'taman hop yopiq guruhimizda bizada mana shu kripto valyuta bo'ladigan bo'lsa mana shu kripto valyutani qisqacha analiz qilish haqida o'rgatiladi ya'ni полный mana shu binansda har bitta menyusi har bitta knopkasi nima ma'noni anglatadi bu orqali nima qilsa bo'ladi bu orqali nima qilsa bo'ladi nft spot futures bo'limlari tezroq daromad topish uzoq muddatda ishlash qisqa muddat bilan qisqa muddatda savdo qilish va har bitta kriptovalyutani analiz qilish undan tashqari bonus sifatida qo'shimcha sifatida o'rganayotgan paytingiz daromad qilasiz ya'ni ham o'rganasiz ham daromad qilasiz shu orqali har bitta menyusini bu orqali pul ishlash buni hamma sekretlari qaysi payt bozorga kirish kerak qaysi payt sotib olrish kerak yopiq guruhimizda mana shu narsalar o'rgatiladi agar o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar pastda link qo'yib qo'yaman telegram kanalimni linki o'sha linkka bosasizlar bizani menejerni lichkasi bor telegram kanalda o'shanga man pulli kursga ulanmoqchiman desanglar narxi ellik dollar ulansanglar bo'ladi bizani yopiq guruhimizda hozirgi hozirga qadar olti yuzdan oshiq подписчикimiz bor ya'ni pul to'lab kirganlarni soni olti yuzdan oshgan <coughs> bularni barchasi o'quvchilarimni soni shu narsalarni aytib o'tmoqchi edim kanalga obuna bo'lib like bosib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar sizlar bilan samandar ukalar bo'ldi keyingi video darsliklar osha futuresda savdo haqida bo'ladi